dalil nima dalil degani siz unga nazar solganingizda biror ma'noga dalolat qiladi sizga bir ma'noni ko'rsatadi masalan tutunni ko'rsangiz o'sha yerda o't yonayotganini anglaysiz o't bor degan ma'noga tutun ishora qiladi o'sha dalil bo'ladi siz tutunga qarab tayanib o'sha yerda o't ketayotganini bilasiz xuddi shunaqa bir odam agar shogirdi aqqaboqqa borsa yomon ko'rayotgan bo'lsa boshqa ustozlardan ilm olishini xohlamayotgan bo'lsa demak u mana shu yomon ko'rishini o'zi har birimiz o'zimizni qalbimizga mundoq qarashimiz kerak shunaqa sifat yo'qmi shunaqa sifat bo'lsa demak bizni niyatimiz buzuq bo'ladi to'lashimiz kerak endi u shogird uyoq tursin muxlis parastlik qilishchi shogird emas lekin masalan deylik meni mana kelib turuvdi maz eshitib turuvdi ancha muncha yoki mani to'yga aytayotgandi o'zini izdohoiga t keyin oshqasini aytadigan bo'lib qolibdi yoki men bilan qo'shib boshqasini ham yoki meni tashlab boshqasini oldiga boribdi shundan xafa bo'ladigan bo'lsam shuni yomon ko'radigan bo'lsam bu mani niyatim buzuq man olloh uchun qilayotganim yo amalim olloh uchun emas man dinni vosita qilib nafsimni ko'yida yurgan nobakorman man ollohni diniga xodim emas ollohni dinini o'zimni manfaatimga ishlatadigan pastkash bo'lib qolaman yani xizmat qiluvchi emas xizmat ko'ruvchi bo'lib qolaman dindan bu ayni maqsadga teskari va natija ham teskari bo'ladi man dinga xizmat qilsam jannatmidi endi aksi bo'ladi bu hozirda juda ko'pchilik mutalo bo'lgan ofat nafaqat ta'limda aytayotganimizdek va'zda hattoki shu bir boshqa munosabatlarda ham bu narsa ko'rinadi borib borib natijada shunday holatlar ham keladiki meni muxlislarim palon men meni muxlislarim palon kishiga tortilib ketib ki qolishidan man xafa bo'lib shuni xohlamasam istamasam natijada palon kishini yomon ko'rib qolaman mendan muxlislarni tortgani uchun u atay qilgan geplen, emas shunchaki uni gapi mani gapimdan yaxshi bo'lib chiqqan xolos yoki uni qanaqadir bir jozibasi bo'lgan ketgan mani yonimda natijada uni yomon ko'rib qolaman o'sha odamni arzimas narsadan aybini ko'rib arzimas narsadan undan xato topishga urinishni boshlayman mana shu mani niyatim buzuqligi mendan ko'ra yaxshi gapirsa yoqmaydi mandan ko'ra yaxshi dars bersa manga molol keldi mana shu menda hasad borligi man ilmni olloh uchun o'qitmayotganim ilm va dindan nafsim uchun foydalanadigan pastkashligimdan dalolat bu amalimdan manga zarracha ajri yo'q zarracha chunki man odamlarni o'zimga qaratishni niyat qilganman o'sha şey menga ajr bo'ladi xolos o'ntami beshtami yuztami qanchadir odam menga qaraydi manga muxlis bo'ladi man bora olgan ajrim o'sha bo'ladi şey oxiratga borganda hech narsa manga ro'pora bo'lmaydi oxirat ajridan hech narsa manga berilmaydi u holatda olloh saqlasin shuning uchun bunaqa vaqtda niyatni to'g'irlash kerak odam o'zini tafsis qilish kerak o'ta nozik narsa ahli ilmlarni ofati